Криле, Криле! Jorj, nimaga to'xtab qolding? Sharfim, sharfim. Shlapam, shlapam. Mana. Kel mana bu yerga o'tir. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Uf. Hay yaxshi qiz. Bobongiz ovora qilib nima qilardingiz? O'zingiz kelsangiz ham bo'lardi kuyov bola bilan. Kechirasiz. Birinchidan bu meni bobom emas. Ikkinchidan bu meni yigitim Jorj. To'g'rimi? I love you, I love you. Ana. Toppa to'g'ri. Bu yerga nima maqsadda keldinglar? Bizni nikohlab qo'ysangiz. Nima? Kim bilan? Kim bilan bo'lardi? Mana Jorj, jonginam bilan. Oyey, bo'ldiradi-da. Kechirasiz. Bobojonni, yo'q. Kim bolani? Yoshlari nechida? Buni umuman aloqasi yo'q. Muhabbat yosh tanlamaydi. To'g'rimi? Ana, to'ppa to'g'ri. Qarang-a, bilmagan ekanman. Ismlari Jorj. Men laqablarni emas, to'liq ism sharflarini so'rayapman. Jorj, ism sharfingni so'rayapti. Botirov Jora Macho. Botirov Jora Macho. Yoshlari? Yoshing nechida edi? 89 da. 89 da. Keyingi yil 90-ligi yubileyni qilamiz. Sizlarni ham chaqiramiz. Bajoni dil boramiz. Bobojon, sizni uylanishga nima majbur qildi? Uylanishga nima majbur qildi deyapti. Muhabbat bolam, muhabbat. O'ldiradi-da bu. Yaxshi qiz, siz ismingiz nima? Diana. Aytilishini qarang. Diana. Bobojon, Diana xonni qanchadan beri sevasiz? Meni qanchadan beri sevishingizni so'rayapti, Jorj. Yoshligimdan sevaman men Diananı. Suluvlarning sardori Diananı. Qashqaro qizqaro Diananı. Bitta, bitta. Nikohdan keyin. Ishtiyoqni o'ldiradi-da. Bobojon, kasbingiz nima? Kasbingiz nima? Men ayta qolay, quloqlari yaxshi eshitmaydi. Pensioner. Pensioner. Mashinalari ham bor. Voy, uylarini aytmaysizmi? Pullari, voy. Asl maqsad ana endi ayon bo'ldi. Yaxshi deyman, to'ydan keyin qayerda yashaysizlar? Jorj, to'ydan keyin qayerda yashaymiz? Katta xolaynikida. Nima? Menikida yashaysanmi? Unikida. Yozda dachada. Dacha. Basin. Basinga qarab. Voy. Qishda uchastkada. Uchastka. Jorj, mashinamiz nechta? Senikini bilmadimu, meniki 9-da. Voy. 8-tasi menga, bittasi senga. Voy, mashinalari. Kechirasiz. Mabodo Jorjni mazasi qochib qolsa. Boyliklarini meni nomimga o'tkazib bera olasizmi? Nigohdan keyin bemalol. Nima qilishim kerak? Hujjat. Hujjat bor. Mana. Nima deydi? Mana hujjatlar. Hujjatlar. Hammasi joyda. Endi mana bu yerga imzo chekishingiz kerak, mana. Jorj, kel mana bu yerga imzo chek. Mana. Men qayerga?
İsim Şerif. Aldınları tez durardım. George. Uf. Kel. Uzma varek. To'ydan keyin yaxshi bo'lib ketasan. Keling bobojon. Kel mana bu yerga chek. Voy voy voy. George. Nima qilyapsan? Ovozing chek deding-ku. Uf, men senga nos chek demadim, imzo chek dedim. Ay. Imzo chekjon. Bo'ldi. Dorim bor edi qani. Voy. Ha, kiyo bola imzo chekmabdi-la yo. Dorim. George, stol ustiga imzo qo'yib qo'yibsan. Kel boshqatdan qo'y. Yur. Dorimni ko'rmadingmi? Yo'q, ko'rmadim. To'xta, yuragim xuruj qilyapti. Yuragim. Hozir imzo chekmoqchigin. Yuragim. George. To'xta, imzo chek qo'y. George, kechirasiz. Hozir imzo qo'ysam bo'ladi. Yo, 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 voy. George, kel mana bu yerga imzo chek. Ozgina qoldi, kel. Voy, bo'l. Hozir xotining bo'laman, George. Tez imzo chek. Sevgini qaraylar. Juda ham qattiq sevargansiz. Ha, sevardim. Boyligini. Voy, tez yordam chaqiring. Shuncha uy, shuncha boylik. Yordam chaqiringlar, iltimos. Hop, maylali. Alo. Voy. Doda. 70 yosh deysanmi? Shuncha yosh? Qaragan, uyi bor ekanmi? Moshinasi-chi? Voy, hozir yetib boraman. To'xtab turgin. Voy, birovga berib yubormagin. Yaxshi qiz. Voy, yaxshi qizman. Men nima qilayin? Ey, xudoim. Yaxshimisiz? Diana ketdi boshqa George oldiga. Buni siyam apimiz chiqibdi-da. Meni o'ylasanlar boyligimi? Yaxshi qiz. Nabi. Turmushga chiqqanmisiz? Yo'q, nima edi? Ikkalamizni o'zingiz nikohlab qo'ysangiz degandim. Voy dodajon, biram hazilkashsiz. Axir aytishadi-ku, teng tengi bilan baxt aql pulda emas, baxt chin muhabbatda. To'g'rimi? Ko'chada bitta qiz ko'rdim, ko'raychi.